Hoji aka, mana siz uchun Nolon kompaniyasidan universal дробилка mizdan пахолni chiqarib ko'rsatib bering degandingiz. Xudo xohlasa, mana hozir пахолni mana qo'ybob setkasida chiqarib ko'rsatib beramiz. Xudo xohlasa, mana setkalar ham juda ham oson tushadi, mana yonidan chiqarib tushiriladi, mana juda ham oson. Keyin bu mana ko'rishlar mumkin, mana пахолni ozgina ozginadan solmaymiz, mana пахолni mana o'zi mana shu holatdan katta katta solaveramiz mana. Qani, unda boshladik. Bismillahir rohmanir rohim. Ketdi. Ketdi yana kattasidan. Oq tushyapti mana, oqib. Qo'yib olib setkasini molga ham qo'yib ham bersa maza qildi mana. Xudo xohlasa, semirish ancha effekt o'zgaradi molingizda. Xudo xohlasa, mana ko'rdinglar, mana пахолni mana eng katta katta holatda chiqarib ko'rsatib berdik. Kimgadir shunaqangi apparatlar kerak bo'lsa, ekran pastida raqamdan qoldirib ketamiz. Aloqaga chiqib zakaz bersanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, доставка miz uygacha borib, shart bergandan keyin to'lov qilinadi. Nolon kanalini kuzatishda davom etinglar. Doimo xalq xizmatidamiz.